Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga bitta savol bermoqchiman. Haqiqiy dasturchi bo'lish uchun kod yozishi o'zi kifoya qiladimi, nima deb o'ylaysizlar? Agar shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsanglar, adashasizlar, o'zingizning imkoniyatingizni cheklayotgan bo'lasizlar. Chunki to'g'ri kodlash zo'r, lekin texnik bilimlar muzlikning uchi hisoblanadi. Bugungi videoda sizlar bilan aysbergga pastki eng katta qismi bo'lgan yumshoq ko'nikmalar, ya'ni inglizchada soft skill'lar haqida gaplashamiz. Bu ko'nikmalar sizlarga jamoa bilan ishlashga, mijozlar bilan samarali muloqot qilishga, o'zingizning fikrlaringizni birovlarga, hamkasbingizga aniq va tiniq yetkazib berishga va murakkab muammolarni hal qilishga sizlarga yordam beradi. Hammasi shu videoda, hamma ko'nikmalarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bekorga ham xalqimizda ish bilguncha gap bilgin degan yoki ish bilganga bir tanga, gap bilganga ming tanga degan maqola bejizga mavjud emas. Tayyor bo'lsanglar, ketdik. Ko'nikmalarga o'tishdan oldin bitta yangilikni aytib o'tib ketmoqchiman. Yaqinda o'zimni consulting servisimni ishga tushirdim. consulting.surob.uz. Agar sizlarga maslahat qilish, shaxsiy dars yoki mentorlik kerak bo'lsa, kirib o'zlarga qulay vaqtda band qilsanglar bo'ladi. Men bilan birga bir aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Video, audio farqi yo'q, har qanaqa formatda kirib ko'rishlarini maslahat beraman. Ketdik. Xo'p, birinchi ko'nikma bu muloqot, aloqa ko'nikmalari. Kod yozishdan tashqari sizlar odamlar bilan to'g'ri muloqot qila olishingiz kerak. O'zingizning g'oyalarni ularga aniq va tushunarli yetkazib bera olishingiz kerak. Texnik bo'lmagan odamlar bilan gaplasha olishingiz kerak va murakkab mavzularni boshqalarga sodda qilib tushuntirib bera olishingiz kerak. Chunki agar sizlar boshqalarni noto'g'ri tushunib qolsanglar yoki ular sizlarni noto'g'ri tushunib qolsa, bu katta muammolarni keltirib chiqarish mumkin. Keyingi ko'nikmamiz bu hamkorlik va jamoa bilan ishlash. Chunki dasturchi sifatida sizlar juda ham ko'p holatlarda bir o'zingiz ishlamaysizlar, boshqalar bilan birga ishlaysizlar. Bu sizlardan jamoada boshqalar bilan samarali hamkorlik qilishni talab etadi. Boshqalar bilan ishlagandan keyin ular bilan fikr mulohazalarini almashish, konstruktiv tanqid qilish yoki tanqidga to'g'ri javob berish, o'zingizning fikrlaringizni boshqalarga to'g'ri yetkazib berish va jamoa a'zolari bilan bir maqsad sari ishlash juda muhim. Chunki jamoani hamjihatligi, jamoani birga yaxshi ishlashi bu loyihani muvaffaqiyatini bildiradi. Agar guruhda parokandalik bo'lsa, bir-biri bilan chiqishmaslik yoki shunaqa holatlar bo'lsa, bu sizlarga ham, boshqalarga ham yomon ta'sir qiladi. Chunki jamoada har xil odamlar ishlaydi, ular bilan birga chiqishib, birgalikda yaxshi murosa qilib ishlash kerak. Va keyingi ko'nikmamiz ham shunga bog'liq bo'lgan, bu moslashuvchanlik. Sizlar moslashuvchan bo'lishingiz kerak yangi texnologiyalarga, o'zgarishlarga, ish jarayoniga va eng muhimi odamlarga. Boshqalar bilan kirishib ketib, o'sha ish muhitiga moslashuvchan bo'lishingiz kerak. Bu sizlarga juda ham katta ustunlik beradi. Keyingi ko'nikma bu vaqtni to'g'ri boshqarish va ustuvor vazifalarni aniqlash. Hammamizning vaqtimiz cheklangan. O'shaning uchun vaqtimizni to'g'ri sarflashimiz kerak. Loyihalarni o'z vaqtida tugatishimiz kerak. Va vazifalarni muhimligini, prioritetini, ustuvorligini to'g'ri aniqlab, uni bajarishimiz kerak. Bular professional dasturchini belgilaridan hisoblanadi. Har kuni maqsadlaringizni, vazifalaringizni belgilab, ularga vaqt ajratish sizlarni yanada unumli qiladi. Buni teskarisi bo'lsa, loyihalarni, vazifalarni vaqtida bajarmaslik, surilib ketaverish, keyingiga qoldiraverish va umuman keraksiz bo'lgan yoki prioriteti past bo'lgan vazifalarni bajarib, vaqt o'tkazib yuborish. Shuning uchun bu narsani so'rab yoki o'zingizlar shu narsani belgilab to'g'ri vaqtida aniq va samarali bajarishingiz kerak. Keyingi ko'nikma bu muzokara ko'nikmalari. Bu mijozlar bilan, menejerlar bilan, texnik, biznes har taraflama muzokara olib borish ko'nikmasiga ega bo'lishingiz kerak. Bu narsa ishga kirish vaqtida ham kerak bo'ladi. Oylikni aytayotganda yoki ish sharoitlarini hammasini aytayotganda sizlar muzokara qila olishingiz kerak. Gaplashib, to'g'ri o'zingizlarni ham foydalanib va ularni ham foydasini shu muvozanatda qilib, har taraflama ikkala taraflama uchun ham foydali bo'ladigan xulosaga, qarorga kela olishingiz kerak. O'zingizlarni ham xohishingizni, istagingizni aytib, bu narsani inobatga hisobga oldira olishingiz kerak. Bo'lmasa kelishuv bir tomonlama bo'lib qolib, o'tdan chiqqaningizdan keyin sizlar voy nima qilib qo'ydim, voy bekor qildim, kam etib qo'ydim-u, o'zimni kam sotib qo'ydim deb afsuslanib yurasizlar. O'shaning uchun muzokara qilish bu juda ham muhim ko'nikma. Keyingisi yetakchilik va mentorlik. Bu narsa liderlik ham deyiladi. Shu narsani yaxshilab tushuninglar, sizlar senior bo'la olmaysizlar qachonki lider bo'lmaguningizcha. Senior bo'lish uchun odamlarni o'rgatish, ularga yo'l ko'rsatish, liderlik qilish, sizlar boshqa dasturchilarni o'zingizning orqangizdan ergashtira olib, ularga o'rgatib, to'g'ri yo'l ko'rsata olishingiz kerak. O'shaning uchun liderlik sifati juda ham muhim sifat hisoblanadi. Boshqalarga o'rgatish, yo'l ko'rsatish faqat texnik taraflama emas,
odamlar bilan gaplashish, ular bilan murosa qilish, o'zingizga ergashtirish, yetakchilik qila olishingiz kerak. O'shandagina sizlarni senior darajasiga ko'tarishadi. Bo'lmasa hech qachon lider bo'lmaguningizcha senior darajasiga chiqa olmaysizlar. Uzoq middle bo'lib qolib ketasizlar. Ikkalasining farqi ham liderlikda. Keyingi ko'nikma bu taqdimot qilish, prezentatsiya va hikoya aytib bilish ko'nikmasi. Buning ichiga public speaking ham kiradi. Bu sahnada odamlarga gapirish. Ya'ni sizlar sahnada ham gapirishga, taqdimot qilishga, o'zingizni g'oyalarni birovlarga yetkazib berishga, taqdim qilishga qodir bo'lishingiz kerak. Tutilib qolmasdan, cho'zib yormasdan, odamlarni zeriktirib qo'ymasdan, chiroyli qilib odamlarga loyihalarni prezentatsiya qilishni ham o'rganishingiz kerak. Bu narsani nazariy rivojlantirib bo'lmaydi, faqatgina amaliy ko'proq mashq qilib, ko'proq odamlarga gapirib, ko'proq loyihalarni prezentatsiya qilib, public speaking qobiliyatingizni faqat shu orqali, mashq orqali rivojlantira olasizlar. Hikoya aytib berish bo'lsa, bu inglizchasiga storytelling deyiladi. Bu muammoingizni, qanaqadir loyihani, g'oyani yoki kodni hikoya ko'rinishida odamlarga chiroyli qilib yoki o'tgan nimalarnidir hikoya qilib aytib berish. Chunki hamma hikoyani yaxshi ko'radi, qiziqadi bu yoshlikdan. O'shaning uchun hamma narsani hikoya ko'rinishida chiroyli qilib, qiziqarli, zerikmaydigan qilib aytib berishni ham bilishingiz kerak. Oxirgisi, lekin hech qaysidan kam bo'lmagan ko'nikma bu mojarolarni, konfliktlarni hal qilish ko'nikmasi. Jamoada ishlagandan keyin mojarolar, konfliktlar, turli fikrlar bo'lib turadi. Bu tabiiy holat. Muhimi bo'lmas. Bu hamma joyda bo'ladi, hamma ishda bo'ladi. Muhimi bu mojarolarni qanday hal qilishdi. Ishdan ketish bu yechim emas. Mojarolarni hal qilish uchun tushunishga harakat qilish kerak. Har ikkala tarafi ham fikrini tinglash kerak va ikkala taraf uchun foydali bo'ladigan umumiy yechimga, xulosaga kelish kerak. Bu muammolarni hal qilishda va jamoa a'zolari o'rtasida sog'lom munosabatni rivojlantirishda yordam beradi. Mojaro faqat dasturchilar yoki menejment bilan emas, balki boshqa bo'lim a'zolari bilan ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu narsani vaqtida, bu narsa kuchayib ketmasdan oldin to'g'ri, ochiq gaplash orqali hal qilish kerak. Eng yomoni passiv agressiv bo'lish. Bu mojaroga, konfliktga yuzma-yuz kelib hal qilmasdan agressiv orqadan nimadir qilish, yomonlash, jahli bilan nimadir qilish, ishini qattiq yopib ketish yoki aytgan ishini qilmaslik, shunaqa orqadan nimalardir qilib yurish bo'ladi. Undan ko'ra shu narsani to'g'ri hal qilib, vaqtida bu narsa kuchayib ketmasdan oldin o'sha uchqunli paytida o'chirib, jamoa bilan kelishib, bu narsani vaqtida hal qilib o'chirish kerak. Shuning uchun ichingizda nimadir o'ylayapsizlarmi, nimadir yoqmayaptimi, darrov uni aytinglar. Menejerga aytinglar yoki o'sha hamkasbingizga aytinglar. Mana shunaqa o'ylayapman, mana shunaqa narsa yoqmayapti menga. Ichingizdagi narsani har doim aytinglar va ochiq hal qilinglar. U odam bu narsani bilmasligi mumkin. Yoki qaysidir nimasidir yoqmayotganligini u o'zi ham bilmasligi mumkin. Shu narsani aytsanglar, o'zaro hal qilsanglar, ochiq hammasini ochiq oydin qilsanglar yaxshi. Bekitib, arazlab, nimadir qilib yurgandan ko'ra orani ochiq qilib hal qilib olganingiz yaxshi. Bo'lmasa bu ishdagi muammolar sizlarning shaxsiy hayotingizga ham ta'sir qiladi. Shuni kun bo'yi o'ylab yurasizlar. Ishingizdan ko'nglingiz to'lmaydi, butun hayolingiz shu muammoda, qaysidir mojaroda, kim bilan nimadir deb bo'ladi. Har doim shuni o'ylab siqilib yurasiz. O'shaning uchun vaqtida ochiq-oydin hal qilib, orani ochiq qilib olgan yaxshi. Ya'ni kelishish orqali, kuch bilan emas. Odam diplomat bo'lish kerak. Hamma narsani diplomatik yo'l bilan hal qilish kerak. Lekin urush ham diplomatiyani oxirgi ko'rinishi deyiladi, chunki ikkita urushgan odam bilsanglar, juda ham yaqin bo'lib ketadi urushgandan keyin. Ichidagi hamma narsani chiqarib tashlagandan keyin bir-biri bilan qadrdon, yaqin, eng yaqin og'aynilar bilsanglar, bir paytda urushgan odamlar bo'ladi. Mana shu yumshoq ko'nikmalarni, soft skill'larni sizlarga aytmoqchi edim. Bu sizlarni haqiqiy professional dasturchi qiladigan, nafaqat dasturlashda, hamma sohada sizlarni professional va muvaffaqiyatingizni men aytardim, 80% kaliti, 80% omili shular hisoblanadi. Chunki biz baribir odamlar bilan ishlaymiz, odamlar bilan muloqot qilamiz. Mahsulotimiz ham odamlar uchun, o'shanga odamlar bilan muloqot qilish, kelishish, chiqishish hammasi bu juda ham muhim sifatlar hisoblanadi. Ishga kirib o'tganingizda ham birinchi navbatda sizlarni odam sifatida sizlar bilan muloqot qilish, sizlar qanaqa odamsizlar, sizlar ularga yoqasizlarmi, yo'qmi, shu narsaga qaraladi. Chunki ular sizlarni ishga olgandan keyin uzoq yil sizlar bilan ishlashiga to'g'ri keladi. Sizlarni qobiliyatingizlar mayli, u ikkinchi darajali, sizlarni qo'lingizdan ish kelishi, lekin birinchi navbatda sizlar o'sha odamlarga, o'sha jamoaga sizlar yoqishingiz kerak. Ular sizlar bilan uzoq vaqt davomida ishlay olish kerak. Kun bo'yi sizlar bilan bo'ladi. Ikkinchi uyi sizlar bilan bo'ladi. O'shanga o'tkazadigan vaqti yaxshi bo'lish kerak. Sizlar birinchi navbatda u yoqqa mos tushishingiz, yoqishingiz kerak. Keyin ularga yoqqaningizdan keyin, ana undan keyin sizlarni qobiliyatingizga, qo'lingizdan ish kelishiga qaraladi. Lekin shunaqa bo'ladi. Men ham misol uchun ishga intervyu qilganlarimda
o'sha odam yoqsa bo'ldiydi menga, uni qobiliyati boshqasi ikkinchi darajali, to'g'risi unga qaramasdim, yo'q rasmiyatchilik edi, shunaqa bo'lardi. Birinchi navbatda odamni menga yoqishi, men bilan ishlay olishim, men bilan qiziqishlari, dunyoqarashi, to'g'ri kelishi muhim. Shunga zo'r odam bo'lsanglar, sizlarni qobiliyatinglarga ham qarashmaydi, olaverishadi, o'rganib oladi, qobiliyatlarni o'rgansa bo'ladi. Lekin bu odamlar bilan munosabat ko'nikmalari juda ham qiyin. Bu mavzularni, har bitta ko'nikmalarni chuqurroq o'rganishlik uchun kitob o'qishni maslahat beraman. Maslahat beradim, Dale Carnegie'ni How to Win Friends and Influence People degan kitob bor. Juda ham mashhur kitob, hamma biladi o'sha Dale Carnegie'ning kitoblarini va shu mavzularda ko'nikmalarga oid odamlar bilan munosabat, suhbat, gaplashish mavzularga oid boshqa juda ham ko'p kitoblarni qidirib topib o'qishinglarni maslahat beraman. Rahmat videoni ko'rganingiz uchun. Nima savolingiz, fikringiz bo'lsa, izohlarga yozib qoldiringlar. Telegram kanalimizga, yopiq guruhimizga obuna bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalga kirib, dasturlashga oid boshqa videolarimni ham ko'rishingizni maslahat beraman.